Hurmatli Darmaid sinfdoshlarim, mana necha yil deganda yig'ildik. Bugun mana kekirdakkacha yeb ichar. Счёт meni hisobimdan. Qanday to'layman, nima qilaman, kredit olishim kerak, думка da tushmayman. Bugun Furik щедрая душа. Bo'lmasa Furqatjon, barcha to'stlar faqat sen uchun. Oh, Folijon, baraka top, законно bo'laman. Osh bo'lsin. Nechi pul bo'pti? Do'stchalarim, men bir uchirib kelay, ha? Hozir tez kelaman. Xavotir olmanglar, shu yerdaman. Ibi. Счёт nima bo'ldi? To'laylik. Muncha vahima qilasizlar. Shu yerdaman, hali qochib ketganim yo'q. To'laymiz shu счёт ni. Bitta sigar chokib kelay. Sen cho'kmasding-ku. Asamni o'ynayapsizlar, счёт nima bo'ladi, qanday qilamiz deb. Ibi, sigar yo'q-ku. Men magazinga borib kelay. Cho'k. Sigaret berishga berdinglar, magazindan зажигалка. Счёт nima bo'ldi? To'layman счёт ni, muncha vahima qilasanlar. Yo'q, munchalik переживать qilib yurakka нагрузка bermanglar. To'layman, bizda pul faqat plastikda-da. Kod tersang bo'ldi. Ibi, katinamni plastigini olib kelib qo'yibman-ku. Do'stim, o'zi dadam pul tashlamoqchi edi Rossiyadan. Bugun yakshanba-ku, hech qaysi bank ishlamay ekan. O'g'lim, men senga ertaga birontadan pochta qilib yuboraman dedi. Sen tanishing-ku, yozdir, erta kelib to'lab ketamiz. Katta voyrod zamon rivojlangan. Hozir bankka borish shart emas mana. Milliy Pay, otangga ayt. Xohlasa App Store'danmi, xohlasa Play Marketdan скачать qilsin. Скачать qilib bo'lgandan so'ng российский nomer kiritadi. O'shandan keyin xohlasa Uzcardgami, xohlasa Humoga, xohlasa Katinayni kartasiga ham tashlab beradi. Eng qulay kurslar Milliy Payda. Eng devonasi kommunal to'lovni ham to'lasa bo'ladi. Tez otangga ayt, скачать qilsin, счёт ni yopaylik tezroq. Да ну, Milliy Pay вообще zo'r ekan-ku, men bitta telefon qilay. Ibi, zaryadim ham o'lib qoldi. Do'stim, sen yozdir, tanishing bo'lar-ku, erta to'laymiz. Menga qarab tovar ko'tingga qissa haq ber, tushundingmi? Короче, urguldim senday sinfdoshdan. Kim aytdi senga mana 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 qilib tiq deb? O'zi qarzga osh yeydi, voy kulturni boyvachcha, bir so'mi yo'q boyvachcha.